She'riyat ixlosmandlarga Kamina Nurmat Imomovdan alangalik salom. Navbatdagi she'rimni g'uzorlik qo'g'irchoqlar ustasi Mo'tabarxon Rahmonovaga bag'ishlayman. Jonlidaydir har bir qo'g'irchog'ingiz, ota ona o'g'il qizalog'ingiz, ikki dunyo obod bo'lsin bog'ingiz. Mo'tabarxon qo'g'irchoqlar ustasi, dard ko'rmasin aslo oltin qo'lingiz, yaratgan haq oydin qilsin yo'lingiz, bo'sh kelmang hech salomat sog' bo'lingiz. Mo'tabarxon qo'g'irchoqlar ustasi, bolajonlar ko'nglini xush aylaysiz, yuragiga milliy ruhni joylaysiz, odob axloq tarbiyadan so'ylaysiz. Mo'tabarxon qo'g'irchoqlar ustasi, yasagaysiz har biriga mehr qo'shib, ko'rgan borki ketar birdan qalbi jo'shib, ijod qiling doim shunday to'lib toshib. Mo'tabarxon qo'g'irchoqlar ustasi, dard ko'rmasin aslo oltin qo'lingiz, yaratgan haq oydin qilsin yo'lingiz, bo'sh kelmang hech salomat sog' bo'lingiz. Mo'tabarxon qo'g'irchoqlar ustasi. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.